Ada chaqirdingizmi? Ey, yangi telefon olib berding, ishlatishni o'rgatmagansan-ku. G'oyib kitob ber. Saqlanib qilinganmidi? Bilmayman, yozib qo'yuvdan unda. Bu yerda faqat pomidorchi Zulfiya turibdi. Nima aytyapsan? Kirillcha yozgandir, gayib deb yoz, qani mana. Qayerda yozadi buni? Mana tolib bir yilda qildirdim mana. Zo'r chiqdi mana. Shunaqa qil mana. Mana. Senga ham gaplashib beraman. Nomerini yozgin-da hozir. 90 hozir shunda topingsan tashlayman. Uloq! Ey, Mana buni Telegramdan tashlab ber Tolib akenga. nimani? Videoni. Hop, hop. Keling, ochkigimni olib keling. Mana adajon ochkingiz. Mana. Kim menga inglizcha yozyapti, ha? Kim? Yo'q, adajon, bu programma. Qanaqa programma? Bu buzmaydimi, bu virus tushmaydimi? Yo'q, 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 hech narsa qilmaydi. Qarang lekin virus tushsa. Buni o'chirib tashlay olasizmi? Bolam, qarama bitta mahkama qamalasa, shtraf deyapti. E, qanaqadir saytga kiruvmidingiz? Hech qanaqa saytga kirmaganman. Bolang o'ynavdi boya, bolang kirgan. Yo'q, e? Abbos! Berib turingchi. Yo'q, chaqir Abbosni. Qanaqa saytga kirgan? Abbos! Ada tinchlikmi? Voh-voh chaqirib oldingiz. Men senga sovg'a qilganingni mana shu telefonni. Chig'olama bergin do'midim. Ya, aytmagan edingiz. Aytganman. Qo'limdan tushib ketdi. Buzilmadimi qara. Ada, siz ustachilik qilishingizni bilib turib Honor X7 D telefonni olib berganmiz. Bu tashlab yuborsangiz hech narsa Sen nimaga tashlab yuborasan? Ko'p vohma qilmang, ada, buchi suvda ham ishlaydi Voy, mana. Shundimi sen nima quyapsan suv? Ha, ada ishlaydi, siz xavotir olmang, maza qilib ishlating. Mana qarang mana, mana. Yey! Mana. O'g'illarim xuddi sandagi telefon olib berdi. Faqat tushunmayapman-da. Chumu, o'zi teskari ushyapsan. Menga sovg'a qilgandan ertasi kuni o'sha ishlatishni boshlab, bemalol gaplashib, alo alo bo'lgan. Har xil xabarlar kelyapti. Qamalasan, mahkama, shtraf, nima turli. Qanaqadir saytlarga kiruvmiding? Yo'q, nevaralar kirgandir-da. Buni bilasanmi, otib yuborsang ham ishlayveradi. Voy, ey, ne o'tirasan buni? Hech narsa qilmaydi. Hayotingni o'zgartirmoqchimisan? San bilan chori psixolog 322 yillik tajribamdan kelib chiqqan holda men senga motivatsiya beraman. Hayoting tubdan o'zgaradi. Birinchi qoida: hayotingda o'zing yoqtirmaydigan ishni qilishga o'zingni majburlashing kerak. Bacham, nima bo'lyapti senga? U ish qilmayding kishi. Dada, man chori psixologdan motivatsiya oldim. Kelajakda o'zim o'rnim topishim uchun o'zimga yoqmagan ishlarni qilishga o'zim majburlashim kerak. Shunga hozirdan mana chiniqyapman. Man aloq bermang, qoching. Yaxshi psixolog ekan unda, ish qilishni o'rgatibdi senga. Malades, bosib ber bacham. Sanga ikkinchi motivatsiya. Orqangdan gapirganlarga hech qachon e'tibor berma, chunki ular hamisha orqangda. Zokir, mollar suv berdingmi? Zokir? Bacham? Ey bacham. Zokir? Bacham? Ey bacham. A nima qaraymisan? 2 soatdan beri chaqiryapman. Dada, man orqamdan gapirganlar umuman e'tibor bermayman, chunki ular meni orqada. Agar oldimdan gapirsangiz ответ beraman. Kim o'rgatdi? Chori psixolog o'rgatdi. Kelajakda men yuksalishim uchun juda kerakli narsa ekan bu. Chori psixolog onasini. Sanga uchinchi motivatsiya. Qo'rqgan ishlaringni qilishni o'rgan. Qalbingni qo'rquv egallashiga aslo qo'yma. Qo'rquvga tik bo'l. Og'zingga uy cho'g' yoqaman anang. Tol yog'ochdan qamchi qilar, ot qilar. Dadasini yomon desang dod qilar. Tol yog'ochdan Udu, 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 ha? Uka olib keling. Adam vash yog'ochlarni tashlabdilar, boru. Agar hozir to'xtatmasak, oxiri yomon bo'lardi. Mahalladagi qo'shnilar gap so'z tashladi. E, gap so'z qilsa ko'rsin, avvalgilar 80 boy, 90 boy deganlari bo'lgan. E, nima? Sen Свет o'chdimi? Tol yog'ochdan qamchi qilar, ot qilar. Dadasini yomon Jonga tegdilar endi boru. Hozir o'g'lim ukamdan katta. Nimadir qilmasa bo'lmaydi. Real gapirlaring adamga. Aka, odamlar realni to'xtatinglar. Qaysi biri? Voy Kozim, qazimni olib kel, qazimni. Ha. Qazim tashib olganman deyman. Qanaqa qilib oldingman? Bu jinni adam o'zlari bizani aldab yotibdi bu oxirgisida. Voy, qaysi biring bo'lsa ham poduvalga tushib damlamamni olib chiqib ber. Bir ichinglik quvvat bo'lsin. He, onasi. Mana shu damlamasini yo'qotib olishim kerak. Tol yog'ochdan qamchi qilar, ot qilar. Dadasini yomon desang dod qilar. Shohob, menga qara, asalni olasan, ichiga yong'oq qo'shasan, qorong'onaga qo'yib qo'yasan. Keyin yeyman, ha? Yo'q, uni olib kelgani xotiningni jo'natasan. Qorong'onaga. Xotinim olib kelar, keyin yeyman. Voy, yo'q, yemaysan, orqasidan borasan xotiningni orqasidan. Keyin yeymanmi xatiyapti? Yo'q, yemaysan. Gap asalda emas, gap qorong'i xonada. Asal просто ловушка, tushunyapsanmi? Ey, endi men hammangni qutqaraman. Qarab turib. Yaxshilab ahamiyat bermadilaringmi? Uyda свет o'chib qolyapti. A bunga bizani sifatsiz, ichirib ketgan, irib ketgan kabellarimiz sababchi. Ana endi o'sha kabellarni Artikul kabellariga alishtiramiz. Chunki bu toza mis, elektrni yaxshi o'tkazadi, qo'l bola emas, davlat standartlariga javob beradi. Keyin yonmaydigan qobiqqa ega, sovuqqa ham, issiqqa ham chidamli. Har bir metri tekshiruvdan o'tkazilgan. Ana endi biz qutqarildik, azizlar. Assalomu alaykum. To'g'ri aytdimmi? Zo'r etdingiz. Bugun qo'yib berasizlarmi? Montaj yubordi. Adam qanilar? Sanatoriyga ketganlar. Voy. Onamchi? Birgalar. Tol yog'ochdan qamchi qilar, ot qilar. Dadasini